Koinot sirlari. Uning tuzilishi haqidagi nazariyalar va faktlar. Koinotning ochilmagan sirlari orasida, ayniqsa yer yuzida yashovchi insonlar uchun o'ta qiziq bo'lgani bor. Har 26 million yilda yo'q bo'lib ketish ehtimoli rostmi? Agar shunday bo'lsa, davri yo'q bo'lib ketish nima bilan bog'lanadi? Millionlab yillar davomida koinot jismlari yerga urilib, dahshatli falokatlarni keltirib chiqardi. 65 million yil oldin Yucatan yarim oroliga bir zarba berish orqali dinozavrlar umuman yo'q bo'lib ketdi. Ammo bu yer yuzidagi birinchi ommaviy qirg'in emas edi va oxirgisiga ham o'xshamaydi. Eng dahshatlisi, bu okeandagi organizmlarning 95% va quruqlikdagilarning 80% nobud bo'lgan Perm davri edi. Bu radikal qirg'in bo'lgan. Ba'zi olimlarning fikricha, bunday tsikllar soat mexanizmi kabi ishlaydi. Paleontologlar g'alati tizimni kashf etdilar. Unga ko'ra, katta kataklizmlar, jumladan dinozavrlar va boshqa turlarning yo'q bo'lib ketishi tasodifan sodir bo'lmagan. Hamma narsa ma'lum bir jadval bo'yicha takrorlanganga o'xshaydi. Turlar har 26 million yilda qirilib bitadi va buni tushunib yetish kerak. Astrofizik Richard Millerning fikricha, Quyosh tizimining chekkasida yashiringan xira mitti yulduz, uni Nemezida deb ataydilar. Bu davri yo'q bo'lib ketish uchun javobgardir. Uning nazariyasiga ko'ra, Nemezida Quyoshning kashf qilinmagan qo'shnisi. U Quyosh sistemasi markazidan bir yorug'lik yiligacha cho'zilgan elliptik orbita bo'ylab harakatlanadi. Nemezida har 26 million yilda Quyoshga yaqinlashadi. Uning orbitasi orbital bulutlar orqali bizning quyosh atrofida uchib yuradigan trillionlab kometalarga o'z ta'sirini o'tkazadi. Ayni shu paytda quyosh tizimida butunlay tartibsizlik kuzatiladi. Myuller nazariyasiga ko'ra, bu kichik yulduz tufayli yuzaga kelgan tortishish kuchi uzoq vaqt davomida orbitalari buzilmagan kometalarning o'z orbitalaridan Oort buluti tomon tisarilinishiga olib keladi. Quyosh milliardlab kometalarni o'z tizimiga tortadi. Ba'zi kometalar doimo yer orbitasini kesib o'tadi. Bu to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvga va katta halokatga olib keladi. Quyoshning sun'iy yo'ldoshlariga ochiqchasiga falokat keltiradigan bahs-munozaralar juda ziddiyatli. Olimlarning fikricha, Quyosh sun'iy yo'ldoshlari bo'lmagan yagona yulduzdir. Ammo koinotda tortishish kuchi bilan bog'langan qo'sh yoki uch yulduzlar istisno emas. Shuning uchun bizning quyoshimiz ham shunday yulduzlar juftligining bir qismi ekanligi haqidagi fikr umuman inkor qilinmaydi. Quyoshni egzak sayyora deb taxmin qilish mantiqiy bo'lsa ham, astronomlar hech qachon juftlikni ko'rmagan. Bu yerda yulduzlar orasidagi masofa quyosh va egzagi orasidagi masofa bilan bir xil bo'ladi. 1997-yilda NASA ushbu sirga biroz oydinlik kiritishi mumkin bo'lgan loyihani ishga tushirdi. 2 mikron va osmon loyihasi koinotda noma'lum sayyoralarni qidirish uchun termal nurlanish texnologiyasidan foydalangan. U galaktikadagi nozik narsalarni qidirib topdi va shu kungacha 2 million suratni yerga jo'natdi. Agar Nemezida mavjud bo'lsa, loyiha uni ko'rishi kerak edi. Ammo u Myullerning tavsifiga mos keladigan hech narsa topa olmadi. Myuller loyiha uning Nemezidasini topa olmaganidan hayron emas. Sababi shundaki, to'liq yorug'lik yili masofasi uchun 26 million odatiy yo'l kerak. Ammo ko'rinadigan harakat juda kichik bo'lishi mumkin. Bunday yulduzni yulduzlarni qidirishda qo'llaniladigan odatiy usullar bilan topib bo'lmaydi. Nemezidaning yana bir versiyasi jigarrang mitti bo'lishi mumkin. Bu eski xira yulduzlar. Ular qizil mittilardan ancha kichikroq va bu holda bunday elliptik orbitadan ular astronomlar uchun doimo juda uzoqda bo'lishadi. Shunda ularning dushmani radardan o'tib ketishi mumkin. Myuller qidiruvni davom ettirishga va'da berdi. U chuqurroq izlanishlar olib borishni rejalashtirmoqda va vaqt o'tishi bilan Nemezida topiladi deb hisoblaydi. Bizning koinotimizning barcha ochilmagan sirlari ichida eng maftunkor va munozaralisi bu vaqt bo'ylab sayohat qilishimiz mumkinmi degan savoldir. Vaqtni orqaga qaytarib, taqdirimizni o'zgartira olamizmi? 1955-yilda Ron 10 yoshga to'lganda, uning otasi yurak xurujidan vafot etdi.
Yuragi ezilgan bola otasini yana ko'rish yo'lini topmoqchi bo'ldi. Bir yil o'tgach, u Wells romanidagi vaqt mashinasiga qiziqib qoldi. Ron, agar u Wells tasvirlagan vaqt mashinasini qura olsa, o'tmishga qaytib otasini qutqarishga harakat qilishi mumkin deb o'yladi. Vaqt mashinasi fantastika bo'lsa-da, Mallet ilm-fan ham vaqtlar aro sayohatni inkor etmasligini bilib oldi. Ushbu tasdiqning manbai Albert Einsteinning o'zi bo'lgan. Uning nisbiylik nazariyasi vaqt va makon bir-biri bilan bog'liqligini ta'kidlaydi. Shuning uchun fazo vaqtni mato sifatida tasavvur qilish mumkin. Einstein o'z nazariyasida sayyora, yulduz yoki qora tuynuk kabi katta obyekt fazo va vaqt o'rtasidagi aloqani uzishini isbotladi. Aslida u gravitatsiya faqat bu uzilishning ta'siri deb hisoblagan. Mallet bu g'oyani nihoyatda muhim deb hisoblaydi. Vaqtni halqaga aylantirish uchun energiya ishlab chiqarish mumkin bo'lsa, yo'lni yaratish hamda vaqt ichida oldinga va orqaga harakat qilish mumkin. Einstein nazariyasi bunday mashinani yaratish yo'lini topish istagini kuchaytirdi. Ammo vaqt sayohati masalasi olimlar tomonidan ochiq o'rganilmayapti. Mallet mos niqobdan foydalandi. U qora tuynuklarni o'rgana boshladi. Chunki ular unga Einstein nazariyasi vaqtga qanday ta'sir qilganini tushunishga yordam berishi mumkin edi. Ron o'z karyerasini shu mavzuni o'rganish asosiga qurgan. Qora tuynuklar fazo va vaqtni buzadigan, aql bovar qilmaydigan tortishish kuchiga ega bo'lgan qulagan yulduzlarning o'ta katta qoldiqlaridir. Lekin qanday qilib laboratoriyada shunday zich narsalarni yaratishingiz mumkin? Ilhom olish uchun Mallet yana Einsteinga va uning eng mashhur formulasi E teng m kvadratga murojaat qildi. Biz materiya tortishish kuchini yaratishiga o'rganib qolganmiz. Ammo Einstein nazariyasiga ko'ra, bunga yorug'lik ham qo'shilishi mumkin. Mallet o'z g'oyasini tasavvur qilish uchun model yaratdi. Lazer nuri makon va vaqtni buzadigan tunnel yaratishi mumkin. Ushbu modelda 4 ta kesishuvchi lazer nurlari mavjud. Ushbu ustunning ichki qismi makon buzilgan joylar bo'lib, oxir-oqibat bu yorug'lik stoli vaqtni buzadi. Bu bizga o'tmishga qaytishga imkon beradi. Birinchi marta sayohatchi odamdan ancha kichik bo'lishi kerak. Masalan, elementar zarracha yoki neytron vaqt o'tishi bilan ma'lumot uzatishga harakat qilinadi va bu allaqachon aql bovar qilmaydigan yutuq bo'ladi. Agar bu muvaffaqiyatli yakunlansa, biz kelajakdagi fojialardan xabardor bo'lamiz va ularning oldini ola bilamiz. Ilmiy fantastika doimo oldinga va orqaga harakat qilish imkonini beruvchi vaqt mashinasini tasvirlaydi. Ammo Mallet, siz faqat mashina birinchi marta ishga tushirilgan nuqtaga qaytishingiz kerakligini uqtiradi. Boshqacha qilib aytganda, agar mashinani bugun ishga tushirsangiz va u yana 100 yil ishlasa, 100 yildan keyin kimdir 75 yoki 25 yil oldinga qaytishi mumkin. Aynan mashina ishga tushirilgan nuqtaga, lekin undan oldin emas. Chunki bu vaqtda mashina mavjud bo'lmaydi. Malletning vaqt mashinasi otasini qutqarish uchun 1955 yilga qaytishga imkon bermaydi. Bunga bizning davrimizda emas, balki kelajakda texnologiyalar yanada rivojlangan vaqtda erishish mumkin bo'lar. Nazariy jihatdan boshqa madaniyatda ming yillar oldin ishlagan vaqt mashinasi bo'lishi mumkin. Hozircha u bor yo'g'i chorak million dollar sarflaydigan vaqt mashinasiga e'tibor qaratgan. Ammo vaqtni o'rganishga kirishgan fizik oldida turgan yagona to'siq pul emas. Boshqalarning fikriga ko'ra, vaqtlar aro sayohatni imkonsiz qiladigan bir qancha paradokslar mavjud. Masalan, bobo paradoksi. Aytaylik, siz o'tmishga qaytib, buvingiz bilan uchrashishdan oldin bobongizni o'ldirib qo'ydingiz. Natijada siz tug'ilmaysiz, ya'ni boshidanoq o'tmishga qayta olmaysiz. Ammo Malletning fikricha, fizika sohasidagi so'nggi kashfiyotlar bu paradoksni umuman ahamiyatsiz qiladi. Hozirgi kunda ko'plab fiziklar bizning koinotimiz yagona emasligiga ishonishadi. Shunday qilib, o'tmishga qaytish orqali siz o'zingizni koinotimizga ta'sir qilmasdan voqealarni o'zgartirishingiz mumkin bo'lgan parallel dunyoda topasiz. Mars va afsonalar har doim yonma-yon yurgan. Ammo qizil sayyoraga tegishli eng qiziqarli sirlarning o'zga sayyoraliklar bilan hech qanday aloqasi yo'q. Olimlarning fikricha, Mars bir paytlar Yerga o'xshardi.
unda inson hayotining asosiy omillaridan biri suv bor edi. Biz atmosferada qadimgi buloqlar, ya'ni suv bug'larini ko'rishimiz mumkin. Marsda hatto o'tmishda daryo o'zanlari bo'lganga o'xshash tuproq shakllari mavjud. Bir vaqtlar u okeanlar va dengizlar bilan o'ralgan sayyora edi. Lekin hamma suv qayergadir g'oyib bo'ldi. Marsdagi barcha suv qanday va nima uchun yo'qolib qoldi? Kosmik kemalar orqali to'plangan geologik ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki, 3,5 milliard yil oldin Mars yuzasi keskin o'zgargan. Iqlim o'zgarib, suv yo'qolgan. Ammo g'oyib bo'lgan vaqtini bilgan holda, uning qayerda va nima uchun yo'qolganligi haqida hech narsa deya olmaymiz. Marsdagi suv uzoq vaqt oldin, milliardlab yillar oldin bug'langan. Muayyan voqealar zanjiri Marsning qiyofasini tubdan o'zgartirdi. U vulqon davridan omon qoldi. Bu davrda butun hududda lava otilgan. Bu davr tugagach, sayyoraning yadrosi qattiqlashdi. Bu Marsning magnit maydoni va ozon qatlamini yo'qolishiga olib keldi. Natijada, sayyora kuchli quyosh shamollari ta'siri ostida qoldi. Quyosh shamollari millionlab yillar davomida sayyora atrofida aylanib, uning atmosferasini butunlay vayron qilgan. Bugungi kunda qor yoki yomg'ir shaklida tushadigan suv sayyoramizning past tortishish kuchiga ta'sir qilmaydi. Suv atmosferaga bug' sifatida kiradi va ultrabinafsha nurlar ta'sirida gazga aylanib, kislorod va vodorodga ajraladi. Ma'lum eng yengil gaz bo'lgan vodorod atmosferaga ko'tariladi va quyosh shamollari natijasida tarqaladi. Marsda suvning yo'qotilishi haqidagi yana bir nazariya sayyoradan tashqaridagi tahdidlar bilan bog'liq. Marsning trayektoriyasi yosh quyosh tizimida juda xavfli bo'lganligi haqida dalillar mavjud. Deyarli 4 milliard yil oldin buyuk hujum deb nomlangan voqea bo'lgan. Bu shubhasiz asteroidlar va meteoritlarning sayyoraga tez-tez qulashiga olib keldi. Bunday hodisa materiyani sayyora atmosferasidan tortishish maydoniga tashlashi mumkin. Suv g'oyib bo'lishining yana bir siri qizil sayyora ichida yashiringan bo'lishi mumkin. Suvning bir qismi karbonat angidrid bilan qo'shilib, qutblarda qalinligi 3 kilometrgacha bo'lgan muz hosil qilgan. Hududning katta qismi muzlagan tuproq bilan qoplangan. Ammo pastda suv oqayotgani haqida dalillar mavjud. Marsdagi suvning ko'p qismi yer ostiga va uning ichki qismlariga tushib, shunchalik chuqurlashib ketganki, u joylar suv suyuq bo'lib qolishi uchun issiqlik qiladi. Muzlaganda u kriosferaga, yer osti muzlashiga aylanadi va yuqori qatlamlarga yaqinlashganda suv yuqoriga intilib, atmosferaga ko'tariladi. Ushbu qurilma bitta oddiy maqsad, ya'ni Marsga qo'nish va suv topish uchun yaratilgan. Muzlagan yoki yer osti suvlariga aylangan bu obi hayot bilan nima sodir bo'lganini biz uning to'planishini izlash uchun yerga kiradigan radio radar yordamida tekshiramiz. Arizonadagi quruq ko'l Qizil Mars kashf qilinganda topilgan narsalarga misoldir. Sirt quruq, sho'r va suvsiz bo'lsa-da, 15 sm chuqurlikda sizot suvlar mavjud. Bu nam tuproq ichida hayotning ekologik tizimi yashiringan. Agar biz muzlagan yer yaqinidagi to'g'ri joyga chuqurroq kirsak, Mars hayoti uchun mos keladigan shunga o'xshash ekologik tizimni topamiz. Koinotga kelsak, biz hali bilmagan narsalar bilganimizdan ko'proq. Mavjud hal qilinmagan sirlardan biri va eng muhimi, katta portlashdan oldin biror narsa bo'lganmi yoki bu voqea hamma narsaning boshlanishimi? Agar shunday bo'lsa, bizning hayotimizni nima boshlab berdi? Bu dunyoning yaratilishi qanday boshlanganligi fandagi eng katta sir hisoblanadi. Katta portlash nazariyasida katta bo'shliq bor. Bunga nima sabab bo'lganini bilmaymiz. Katta portlash 13.7 milliard yil avval dunyo yaratilishining kosmik modelidir. Bizning koinotimizdagi hamma narsa shu daqiqaga bog'lanishi mumkin. Koinotning yaratilishida biz yakkalik deb ataydigan bitta sir bor. Garchi bu o'ta maxfiy va ko'plab savollarni tug'dirsa-da, bu vaqtinchalik ro'yxatga olish nuqtasi hisoblanadi. Ammo ilmiy asoslar katta portlashdan oldingi davr va bunday davr umuman bor yo'qligi haqida hech narsa demaydi. Yakkalik o'ziga xos ufqdir. Undan tashqarida hech narsa ko'rinmaydi. Yaratilishda vaqt, makon va materiya birgalikda yaratiladi va katta portlash bu hodisaning o'zginasi.
Shu sababli hamma narsa paydo bo'lishidan oldin nima bo'lganligini bilish mumkin emas. Ammo katta portlashdan oldin nima bo'lganligi haqidagi taxmin olimlarni, ayniqsa astrofiziklarni qiziqtiradi. Katta portlashlar aniq belgilangan davrlarda sodir bo'lishiga ishonadigan nazariyotchilar bor. Har bir necha trillion yilda katta portlash sodir bo'ladi. Shundan so'ng koinot tozalanadi va yangi davrga tayyorlana boshlaydi. Buni qadimgi koinot tarixi bilan bog'lash juda qiziq. Bir koinotning oxiri boshqasining boshlanishi bo'lishi mumkin. Ehtimol, hech qachon boshlanish bo'lmagan va dunyoning yaratilishi ham shunday bo'lgan. Katta portlashdan oldin sodir bo'lgan voqealarni kashf qilishga yaqinmiz. Koinotda hali ham eshitiladigan kosmik aks sadolar yakkalikning kelib chiqishi haqidagi savolga javobni yashirishi mumkin. Kelgusi 10 yillikda koinotga gravitatsion datchiklarning yangi to'lqini uchiriladi. Ular lazer nurlari bilan bog'lanadi. Har bir zarba to'lqini bu lazer nurlarini tebratadi va shu tarzda eng katta portlashga xos bo'lgan tebranishlar paydo bo'ladi. Shu sababli olimlar biz nafaqat katta portlashni, balki undan bir necha 10 yillar oldin bo'lgan davrni ham kashf qilishimizga aminlar. Lazerlar bizga energiya manbasini topishga ham imkon beradi. Katta portlashga nima sabab bo'lgan? Izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Agar biz eng katta sirni yechmoqchi bo'lsak, koinotning tuzilishini qanday tushunishimiz mumkin? Har safar olimlar javobga yaqinlashganda, ular yangi savollarga duch kelishadi. Ular oldinga siljib, sirlarni aniqlaganlarida har doim yangilari paydo bo'la boshlaydi. Koinot o'zgarmoqda, lekin fizika qonunlari o'zgarmaydi va bu barcha tartibsizliklar o'rtasida biz savolga javob bera olishimizga umid beradi. Hammasi qanday boshlangan? O'zgaruvchan koinotimizda ochilmagan sirlar bizni chetlab o'tishda davom etmoqda. Ammo biz o'tmish haqida so'zlaydigan va kelajakka yo'l ko'rsatadigan eng katta sirlarni ochish arafasidamiz. Ilm hamma narsadan mantiq topadi. Ammo bizda eng katta sinoat bo'lgan keng koinot haqida ko'plab savollar qolmoqda. Somon yo'li galaktikasi va milliardlab yorug'lik yili uzoqlikdagi hududlar o'rtasida tushunarsiz hodisalarni chetlab o'tib bo'lmaydi. Kosmosdagi ba'zi narsalarni tushunish va qabul qilish oson emas. Chunki ular yerdagi hayotdan keskin farq qiladi. Qanchalik ko'p o'rgansak, shuncha kam bilganimiz oydinlashadi. Koinot haqidagi deyarli cheksiz bilimlar zaxirasi hali kashf etilmagan. Koinot biz hali tushuna olmaydigan narsalar va turli xil sirlarga to'la. Astronomlarning spirtdan tashkil topgan yulduzlararo bulutlarni kashf qilishi g'alati tuyulishi mumkin, ammo bu haqiqat. Organik molekulalarning, aniqrog'i etil spirti molekulalarining juda g'ayrioddiy buluti. Ulkan kosmik distillash zavodi borligi haqidagi nazariya kulgili va ayni vaqtda haqiqatdir. Molekulyar bulutlar gaz va changning ulkan yig'indisidir. Ulardan ba'zilari quyosh sistemamizda me'yordan ortib ketadi. Ularning zich tarkibli yadrolari kosmos ostida joylashgan murakkab molekulalarning shakllanishiga to'sqinlik qilmaydi. Piva zavodida arpa, suv va xamirturush spirtli ichimliklarni yaratish uchun ishlatiladi. Molekulyar bulutda chang zarralari mavjud. Bular molekulyar vodorod, suv va karbonat angidrid kabi oddiy molekulalarning kristallanish markazlaridir. Ular etanol molekulalari kabi murakkab molekulalarni hosil qilish uchun bir-biri bilan o'zaro reaksiyaga kirishadi. Chang zarralari bulut markaziga qarab harakat qilganda, ular markazda hosil bo'lgan yulduzga yaqinlashadi va qiziydi. Bunday holda etanol molekulalari ehtimol bug'lanadi va kosmosda yo'qoladi. Piva zavodidagi kabi yulduzlar aro bulutlarda ham bitta molekulalar chang zarralar bilan uchrashib, murakkab molekulalar hosil qiladi. Birinchi spirtli bulut 1975-yilda qayd etilgan. O'shandan beri bir nechta bunday ajoyib bulutlar kashf qilindi. Masalan, Burgut yulduz turkumidagi G34-3 bulutlar to'plami bizning quyosh sistemamizning diametridan 1000 marta kattaroq. Bu bulutda 1 milliard yil davomida har kuni 300 ming krushka piva berish uchun yetarli miqdorda spirt mavjud. Yagona salbiy tomoni juda kuchli bosh og'rig'i. Sababi molekula tarkibida vodorod sianid,
karbon monoksid, karbonat angidrid, amiyak va boshqa yomon kimyoviy moddalar aralashmasi mavjud. Avvaliga spirt bulutlari kosmosda bemaqsad uchayotganga o'xshaydi. Ammo eng ajablanarlisi shundaki, ular yulduz tizimlarini, sayyoralarni va hatto tirik organizm yaralishiga sabab bo'lishi mumkin. Murakkab molekulalarga ega bo'lgan chang zarralari hali ham bulutning tashqi chegaralarida mavjud. Bugungi kunda biz ularni kometalar deb ataymiz va bunday kometalar murakkab molekulalarni quyosh tizimiga chuqur kirib kelganiga ishoniladi. Ehtimol, aynan ular bizning sayyoramizni organizmlar vujudga kelgan aminokislotalar bilan to'ldirgandir. Quyoshimiz va yerimiz ham xuddi shunday yulduzlar aro bulutdan yaralgandir. Oddiy organik molekulalar, shu jumladan spirtli bulutlar butun galaktika va koinot bo'ylab tarqalgan. Ular hamma joyda mavjud. Agar yerni kukunga aylantirsangiz, siz barcha moddalar bilan to'yingan yulduzlar aro bulutga ega bo'lasiz. Spirtli bulutlar yer yuzida hayot tug'ilishiga yordam berganini mutlaqo tasavvur qilib bo'lmaydi. Hayot boshqa noodatiy bulutlarda ham yashirin bo'lishi mumkin. Quyoshdan ikkinchi sayyora bo'lgan Venera o'ta issiq sirtga ega. Qizig'i shundaki, uning taxminan 50 km balandlikdagi bulutlarida harorat yashash uchun mos keladi. Yer yuzasidagi harorat bilan bir xil. Atmosfera bosimi ham unchalik farq qilmaydi. Aytishimiz mumkinki, agar organizm yer yuzida yashay olgan bo'lsa, unda Venerada ham xuddi shunday sharoitlarda omon qolardi. Venera bulutlarida tirik organizmlar mavjud bo'lsa, ular u yerga qanday borib qolgan? Venera atmosferasi boshqarilmaydigan issiqxona effekti natijasi deb ataladi. Karbonat angidridning to'planishi yuza haroratining oshishiga olib kelgan. Agar Venerada okeanlar bo'lgan bo'lsa, u holda ular qaysidir payt bug'ga aylanib, atmosferaning yuqori va zichroq qatlamlariga ko'tarilgan. Tirik organizmlar suvga muhtoj. Veneradagi bulutlar tarkibida konsentrlangan sulfat kislota ko'rinishidagi suv mavjud. Yellowstone milliy bog'ining issiq buloqlarida olimlar kislotali muhitda o'sadigan ekstremofil organizmlarni topdi. Bu jonzotlar Venera bulutlarida ham yashashga qodir deb ishoniladi. Ular ultrabinafsha nurlardan foydalanishni o'zlashtirishgan, xuddi o'simliklardagi fotosintez jarayoni kabi. Venera bulutlari kimyoviy moddalar bilan liq to'la. Hayotni davom ettirish uchun zarur bo'lgan oltin gugurt, vodorod va boshqa moddalar kabi. Veneradagi bulut populyatsiyasida g'ayritabiiy narsa yo'q. Venera bulutlarida hayot mavjudligini tekshirishning bir usuli bu ushbu bulutlarni o'rganishdir. Sayyoramizdagi o'lchovlar, xususan bulut zarralari tahlili shuni ko'rsatdiki, eng kichik organizmlar va bakteriyalar atmosferada nazoratsiz uchishda ko'tarilgan havo oqimlari va shamollar ta'siri ostida omon qolishga qodir. Hatto atmosferada uzoq vaqt bo'lish ham ular uchun muammo emas. Xuddi shu holat Venerada sodir bo'lishi mumkin. Agar uning atmosferasida tirik organizmlar mavjud bo'lsa, ular uzoq vaqt davomida bir joydan ikkinchi joyga uchib yurishlari mumkin. Ehtimol, NASA hayot borligini tekshirish uchun Veneraga kosmik kema yuborar. Ammo hozir olimlar bizning tizimimizda yana bir qiziqarli sayyora mavjudligini aniqlashga harakat qilmoqdalar. Hali kashf qilinmagan sirli sayyora. X sayyorasi Neptun orqasida uchadigan faraziy sayyoradir. Sayyora X bizning quyosh sistemamizdagi hali kashf etilmagan noma'lum sayyoraning laqabi. Yo'qolgan sayyoralar nazariyasi Neptun yaqinidagi qoyali muz bloklari to'plami bo'lgan Kuiper kamarini kuzatish natijasida ilgari surilgan. Kamarning eng chekkasi Kuiper qoyasi deb ataladi. U yerda tosh klasteri birdan tugaydi. Ehtimol, bu Neptun yoki boshqa noma'lum sayyorani tortishish kuchi bilan bog'liqdir. Bir nazariyaga ko'ra, Kuiper kamaridan 55 astronomik birlikda yashirin sayyora mavjud bo'lib, u asteroidning bu hududdan uchib ketishiga to'sqinlik qiladi. Olimlar uzoq yillar davomida hayron bo'lishadi. Quyosh sistemamizda nechta sayyora mavjud? X sayyorasi haqiqatda bormi? Pluton ham dastlab X deb atalgan. Yaqin-yaqingacha Kuiper kamar obyektlari Erida va Sedna ham X sayyora deb atalardi. Biz hali ham quyosh tizimi tubidagi ulkan obyektning kashf etilishini kutmoqdamiz. Hozircha X sayyorasi
quyosh tizimida yashiringan sirli narsa degan faraz mavjud. Tez orada olimlar Kuiper qoyasining sirini kashf qilishadi. Agar X sayyorasi mavjud bo'lsa, ular uni aniq topadilar. Olimlar bunday sayyoralar mavjudligini aniqlashni o'rganadilar. Chunki keng ko'lamli tadqiqotlar hamma narsani ochib bera boshlaydi. X sayyorasi mavjud bo'lmasligi mumkin, ammo kosmos kengliklarida tasavvurni hayratga soladigan boshqa narsalar mavjud. G'alati sayyoralar faqat bizning quyosh tizimimizda uchramaydi. Ular egzosayyoralar deb ataladi. Zamonaviy teleskoplar quyosh sistemamizdan tashqarida 300 ga yaqin sayyoralarni aniqladi. Bu sayyoralarning eng noodatiysi pulsarlardir. Ushbu sayyoralarning orbitasi quyoshga o'xshash yulduz atrofida emas, balki vaqti-vaqti bilan radio nurlarini chiqaradigan aylanuvchi neytron yulduzlar pulsarlari mayoqlar atrofida to'planadi. 1990-yillarda olimlar Parizot yulduz turkumida bizdan 900 yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan 3 pulsar sayyorani kashf qilishdi. Bu sayyoralar koinotdagi eng ekstravagantlardan hisoblanadi. Ular pulsarga yaqin joylashgan. Odatda olimlar pulsarlar yaqinida sayyoralarni qidirmaydi. Chunki pulsar yoki neytron yulduz o'ta yangi yulduz portlashdan keyin qolgan narsa bo'ladi. Ammo shunday 3 sayyora bor. Ulardan 2 yerdan 4 barobar, ikkinchisi oydan 2 barobar og'irroqdir. Ularning orbitasi pulsarga shunchalik yaqinki, agar bizning tizimda bo'lganda, quyosh va Merkuriy o'rtasidagicha masofada bo'lgan bo'lardi. Mantiqiy savol tug'iladi. Qanday qilib bu sayyoralar o'ta yangi yulduz portlashdan keyin omon qolgan? Agar bizning quyoshimiz portlasa, quyosh tizimining ichki mintaqalaridagi sayyoralar yo'qolib ketadi. Agar bu sayyoralar portlash vaqtida allaqachon shakllangan va undan keyin omon qolgan bo'lsa, katta ehtimol bilan ularda yashaydigan barcha organizmlarni yo'qotgan bo'lar edi. Mo'jizani kutmagan ma'qul. O'ta yangi yulduz portlashi radiatsiya energiyasining kuchi butun hayotni o'ldiradi. Agar portlash paytida bu 3 sayyora mavjud bo'lmagan bo'lsa, ular qayerdan paydo bo'ldi? Ehtimol, bu g'alati sayyoralar portlayotgan yulduz atrofidagi qoldiqlardan paydo bo'lgandir. Balki yulduz protoplanetar disk ishlab chiqargandir. Ammo u qisqa masofaga uchib ketar va sayyoralarni hosil qiluvchi qismlarga bo'linardi. Biz sayyoralar qanday paydo bo'lganini bilmaymiz. Hech qanday gipoteza ularni tushuntirib bera olmaydi. Pulsar sayyoralari koinotdagi shakllanish jarayonini yoritadi. Agar ular o'ta yangi yulduz portlashdan keyin paydo bo'lgan bo'lsa, sayyora ham do'stona va kutilmagan muhitda paydo bo'lishga qodir ekanligini anglatadi. Ammo agar portlash paytida sayyoralar allaqachon mavjud bo'lsa va yulduzdan uzoqlashmagan bo'lsa, unda yangi farazlarni izlash kerak. Neytron yulduzlarning 2 turi mavjud. Tez aylanadigan pulsarlar radio to'lqinlarini chiqaradi. Sekinroq aylanadigan magnetarlar magnit maydon energiyasini ajratadi. Magnetarlar pulsarlarga qaraganda kam uchraydi va ularning magnit maydonlari koinotda eng kuchlisi hisoblanadi. Hatto yerda magnetarlar kabi kuchli magnit maydon mavjud emas. Buni Tesla g'altagi bilan parallel taqqoslash mumkin. Nikola Tesla elektr energiyasini uylarga simlarsiz havo orqali uzatish yo'lini izlagan. Tesla g'altagi juda katta kuchlanishga ega bo'lgan. Atrofidagi qafas va markazdagi g'altak o'rtasida 500,000 volt bo'lgan. Elektronlar havodan o'tganda juda ko'p miqdorda energiya chiqariladi va miltillab o'zini namoyon qiladi. Xuddi shu narsa magnetarlarda ham kuzatiladi. Aynan shu energiya rentgen va gamma nurlarda namoyon bo'ladi. Magnetarlar va pulsarlar g'alati yulduzlar, ammo olimlar bundan ham g'ayrioddiy obyektga duch kelishdi. Bir vaqtning o'zida ham pulsarga, ham magnetarga o'xshash yulduzni Rossi orbital rentgen rasadxonasi kuzatib boradi. Unda magnetarlarga xos bo'lgan chaqnashlar shaklida 5 ulkan energiya to'lqini kuzatilgan. Chaqnashlar 1 soniyadan ko'p davom etmagan. Ammo ularning quvvati 10 minglab quyoshimiz uchun yetarli edi. Ehtimol olimlar pulsarlar va magnetarlar o'rtasidagi yetishmayotgan aloqani topgandirlar. Bu qo'sh yulduz hali yosh, 900 ga to'lmagan.
Astronomlarning fikriga ko'ra, neytron yulduzlari magnetar sifatida paydo bo'lib, keyinchalik pulsarlarga aylanadi. Ko'pgina neytron yulduzlar oddiy pulsar bo'lgunga qadar yoshi bir necha 100 yildan 1000 yilgacha bo'lgan magnit portlash bosqichidan o'tishlari mumkin. Olimlar yaqinda koinotdagi eng qiyin obyekt atrofidagi sirga javob topishdi. Bizdan har soniyada mitti sharpa zarracha o'tadi. Koinot bag'rida son-sanoqsiz ajoyib sayyoralar va yulduzlar joylashgan. Shu bilan birga g'ayrioddiy kichik narsalar ham mavjud. Odam va koinotning katta qismi 4 asosiy zarrachadan hosil bo'lgan oddiy materiyadan iborat. Ammo neytrino deb ataladigan zarra mavjud. Italyan tilidan tarjima qilinganda, bu mitti neytral zarracha degan ma'noni anglatadi. Neytrino koinotdagi eng g'alati moddalardan biri hisoblanadi. Ayni damda va har soniyada quyosh chiqaradigan 50 trillion neytrino bizdan o'tadi. Ammo biz ularni sezmaymiz ham. Boshqa yulduzlarning neytrinolari yerdan turli yo'nalishlarda o'tadi. Ular arzimas massaga ega. Ammo ular energiyaga to'la va yorug'lik tezligida harakatlanadi. Bular shunday o'zaro ta'sir qilmaydigan narsalarki, agar siz yorug'lik yili qalinligidagi qo'rg'oshin qatlami orqali neytrino nurini yuborsangiz, ularning yarmi qo'rg'oshin qalinligidan zararsiz o'tadi. Neytrinolar odatda quyosh kabi yulduzlardagi yadroviy reaksiyalardan keyin hosil bo'ladi. Har soniyada 60 milliard quyosh zarralari barmoqlarimizdan o'tadi. Ammo ular boshqa manbalardan ham kelib chiqishi mumkin. Masalan, yadroviy reaktorlar yoki kosmik nurlar bizning atmosferamiz bilan to'qnashganda, bu nurlar top kabi soatiga 150 km tezlikda harakatlanadi. Katta portlashdan so'ng darhol boshqa zarralar va yorug'lik bilan birga koinotga katta miqdordagi neytrinolar ham tarqalgan. Neytrinolar juda kichik jismlardir. Ammo g'alati katta hodisalar ham mavjud. Asteroidlar bu quyosh tizimining yaratilishidan qolgan tosh bo'laklari. Ularning orbitasi odatda Yupiter va Mars o'rtasidagi asteroid kamarida joylashgan. Ammo ular orasida juda g'ayrioddiylari ham bor. U Tau Tatis deb ataladi va olimlar e'tiborini tortadi. Chunki u yumaloq emas, balki cho'zinchoq shakldagi bowling pinlariga o'xshaydi. Bular bir-biriga yopishgan ikkita obyekt degan qarash bor. U g'alati aylanish davriga ega. U yomon tepilgan top kabi otiladi. Asosi bo'ylab harakat qilmaydi va bir vaqtning o'zida uch tomonga aylanadi. Tau Tatis yer orbitasini kesib o'tuvchi elliptik orbitaga ega. Shuning uchun bu asteroid bizni ustimizga tushishi mumkin deya taxmin qilinadi. 2004-yil sentyabr oyida u yer sayyorasiga juda yaqinlashdi. Ya'ni Yerdan oygacha bo'lgan masofadan 4 baravar uzoqroqqa. Bu asteroidlar uchun juda yaqin hisoblanadi. Ayniqsa, u shunchalik katta bo'lsa, agar u yerga tegsa, bizni ezib yerni vayron qiladi. Endi u faqatgina 26-asrda yerga shunchalik yaqin kelishi mumkin. Xullas, Tau Tatis bilan hammasi yaxshi, lekin unga doimo ko'z-quloq bo'lib turish kerak. Tau Tatis g'ayrioddiy asteroid. Lekin koinotda undan-da kattaroq va g'ayrioddiy kosmik jismlar ham uchraydi. Oy yoki Yerning yo'ldoshi, bu sayyora yoki undan kichikroq obyekt, masalan, asteroidlar yoki mitti sayyoralar atrofida aylanadigan samoviy jismdir. Birgina quyosh tizimida 240 ta yo'ldosh mavjud. Ammo bulardan faqat Oy, Yerning yo'ldoshi, quyoshni to'liq yashira oladi. G'ayrioddiy oy degan nom bilan tizimimizning tashqi hududida joylashgan gazdan iborat gigant mashhur. Miranda, Uranning sun'iy yo'ldoshlaridan biri. Bu juda noodatiy oy. O'zi kichik obyekt. Uzunligi taxminan 460 kilometrni tashkil qiladi. Miranda tartibsiz yuzasi tufayli Frankenstein oyi laqabini olgan. Unda siz bosim ostida qolgandek, har xil shakllanishlarni, kanyonlarni va yoriqlarni uchratishingiz mumkin. Hatto uning diametri atigi 460 km bo'lsa ham. Kanyonlar chuqurligi 20 km'ni tashkil qiladi. Taqqoslash uchun katta dara uzunligi 450 metr, chuqurligi esa 1,5 km'ga yaqin. Mirandaning g'alati tomoni shundaki, u sayyoralarning boshqa yo'ldoshlari qoldiqlaridan yig'ilganga o'xshaydi. Uning yuzasi noaniq.
juda tekis joylar va tekis bo'lmagan yuza hududlar ham mavjud. Miranda astronomlarni hayratda qoldiradi. Chunki ular uning qanday shakllanganini bilishmaydi. Bir gipoteziga ko'ra, 1 milliard yil oldin kichik oy shunday kuchli to'qnashuvi qurboni bo'lganki, u muz va toshdan iborat bo'laklarga bo'linib ketgan. Vaqt o'tishi bilan bu qismlar yana turli shakllar aralashmasiga birlashgan. Ammo boshqa gipoteziga ko'ra, bunday yuza katta tosh massalari aql bovar qilmaydigan bosim ostida to'qnashganda yoriq hosil bo'lishining natijasidir. Bu yerdagi bilan bir xil. Janubiy Kaliforniyadagi Vaskes tizmasi ikkita tektonik plitalar bir-biri bilan to'qnashganda hosil bo'lgan bosim natijasidir. Uning yuzasi siljiydi va egilib, xuddi shunday tog' cho'qqilarini keltirib chiqaradi. Xuddi shu hodisa Mirandada ham sodir bo'lgan. Uning yuzasi juda katta bosim ostida bo'lib, Miranda yuzasi egri va tog' cho'qqilari va qirlarini hosil qilgan. Miranda Somon yo'li galaktikasini tashkil etuvchi millionlab tushunarsiz sirlardan biri. Ammo bizning galaktikamiz ham unchalik g'ayrioddiy emas. Galaktikalar, sayyoralar, yulduzlar, gaz va changdan iborat samoviy qo'shnilardir. Kuzatiladigan koinotda millionlab galaktikalar mavjud. Ammo ko'plab astronomlarning fikriga ko'ra, ularning eng g'alatisi o'ta yorqin infraqizil galaktikalardir. Infraqizil nurda ko'rilganda, ular oddiy galaktikalardan 100 marta va koinotdagi eng yorqinidir. Bunday galaktikalar chiqaradigan energiya miqdori yulduz shakllanishi paytidagi nurlanish natijasi bilan bir xil. Bizning galaktikamizda har yili quyosh hajmidagi yangi yulduz paydo bo'ladi. Ammo o'ta yorug' infraqizil galaktikalarda har yili yuzlab yulduzlar paydo bo'ladi. Ular yulduzlararo gazdan iborat bo'lib, chang bilan o'ralgan. Shuning uchun yulduz shakllanishi ko'rinmaydi. Ammo konversiya energiyasi changni isitadi. Bu esa o'z navbatida infraqizil spektrda ko'rinadi. Yulduzlar avlodlarining barcha energiyasi infraqizil nurda so'riladi va qayta chiqariladi. Galaktikalar parda bilan qoplanganga o'xshaydi va bu parda ham yorqin nur taratadi. O'ta yorqin galaktikalar 1980-yillarda infraqizil astronomik sun'iy yo'ldosh infraqizil spektrda quyoshdan trillion marta yorqinroq bo'lgan galaktikalarni aniqlaganida kashf etilgan. Eng yorqin infraqizil galaktikalardan biri F15307+3252 deb ataladi. U Hukkizboqar yulduz turkumida Yerdan 7 milliard yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Nomidagi raqamlar obyekt koordinatalarini bildiradi. Bu galaktika juda yorqin, bu nisbatan uzoqda joylashgan va katta qiziqish uyg'otdi. Chunki u yerda yangi yulduzlar doimo shakllanib turadi. Olimlar yulduzlarning paydo bo'lishiga nima sabab bo'lganini tushunishni istashadi. Bir nazariyaga ko'ra, bu galaktikalar juda faol, chunki ular yo qo'shilish natijasida, yoki yonma-yon joylashgani uchun shakllangan, yoki ko'p miqdorda gaz bor joyga to'planib, yulduzlarning paydo bo'lishiga sabab bo'lgan, yoki gaz markaziy qora tuynukka chiqqan. Bu esa akretsiya diskiga katta miqdorda issiqlik ta'siriga olib kelgan. Olimlar nega bunday g'ayrioddiy galaktikalar paydo bo'lishini tushunish uchun hali ham izlanishlar olib bormoqdalar. O'ta yorug' infraqizil galaktikalar markazlarida supermassiv qora tuynuklar topilgan. Bu shunday kuchli tortishish kuchiga ega bo'lgan fazo hududlariki, u yerga hamma narsa, hatto yorug'lik ham kiradi. Ammo qora tuynuklarning bundan ham noodatiy toifasi bo'lishi mumkin. Miniatyura qora tuynuklari atom yadrosidan kichikroq gipotik obyektlardir. Yulduz massalari yoki supermassiv egzaklardan farqli o'laroq, miniatyura qora tuynuklari hali topilmagan. Ammo olimlar ularning mavjudligiga ishonishadi. Mini teshiklar katta portlashdan qolgan bo'lishi mumkin. Portlash moddalar to'planishini siqib chiqarishi va mikroskop ostida ham ko'rinmaydigan qora tuynuklarni yaratishi mumkin. Qora tuynuk qanchalik kichik bo'lsa, u tezroq o'z massasini yo'qotadi. Mini tuynuklar koinotdagi sirli hodisalarga, butunlay ko'rinmas materiyaga yorug'lik uzatishi mumkin. Ushbu sirli masalani yechish uchun olimlar Somon yo'li galaktikasini juda uzoq tadqiq etishlari shart emas. Bu g'alati tuyulishi mumkin, ammo galaktika sayyoralari, yulduzlari va oylari
koinotdagi materiyaning 20%dan kamini tashkil qiladi. Qolganlari biz ko'ra olmaydigan qorong'u materiyadir, lekin u hamma joyda mavjud. Qora materiyaning mavjudligi haqidagi fikrlar o'tgan asrning 30-yillarida paydo bo'lgan. Ammo ularga ishonganlar kamchilik edi. Faqat so'nggi 20 yil ichida bu ko'rinmas hodisaning mavjudligi haqidagi dalillar olimlarni hayratda qoldirdi. Somon yo'li xaritasini tuzayotganda olimlar galaktikaning chekkasidagi yulduzlar shunchalik tez harakatlanayotganini aniqladilarki, natijada ular tizimdan uchib chiqib ketishlari kerak edi. Biroq unday bo'lmagan. Ko'rinmas kuch, ya'ni og'irlikdan ko'ra ko'proq tortishish quvvatini bergan narsa ularni orqaga tortib turadi. Qizig'i shundaki, biz koinotning katta qismini ko'ra olmaymiz. Biz qorong'u materiyani uning ko'rinadigan massa bilan o'zaro ta'siri orqali aniqlaymiz. Galaktikalar zarur bo'lgandan tezroq aylanadi. Bunda gravitatsiya yanada kuchliroq bo'lishi kerakligi aniq. Usiz issiq gaz tarqalib ketadi. Biz massa bo'yicha hukm qilishdan ko'ra, u yerda tortishish kuchi ko'proq ekanligini tushunamiz va bu qorong'u materiya deb ataladi. Qorong'u materiya miqdorini o'lchashning birinchi usuli gravitatsiya issiq gaz chiqaradigan rentgen nurlarini qanday ushlab turishi kuzatiladi. Ikkinchi usul gravitatsion linzalar. Gravitatsion linzalar boshqa bir galaktika orqasida kuzatilganda seziladi. Uzoq galaktikadan keladigan yorug'lik yaqinroq galaktika hisobiga bukiladi. Kosmosdagi egrilik tortishish kuchi tufayli yuzaga keladi. Olimlar gravitatsion maydon tomonidan buzilgan galaktikalarni kuzatishlari mumkin. Qorong'u materiya, garchi u koinot massasining katta qismini tashkil etsa ham, energiyaning asosiy qismini boshqa ko'rinmas hodisa, qora energiya chiqaradi. Bu hamma joyda mavjud bo'lgan va koinotdagi energiya va massaning 70%ni tashkil qiladigan energiyaning nazariy shaklidir. Qizig'i shundaki, koinotning eng tushunarsiz xususiyati qora energiya deb ataladi. Ammo uning qora materiyaga umuman aloqasi yo'q. Bular turli tushunchalar. Qorong'u so'zlar ular haqida kam ma'lumotga ega ekanligimizni anglatadi. Qora energiya birinchi marta 1998-yilda uzoqdagi yulduzni kuzatish paytida galaktikalar orasidagi masofa o'lchanganida aniqlangan. Ma'lum bo'lishicha, ular vaqt o'tishi bilan sekinlashib borayotgan koinotda biz o'ylaganimizdan ancha uzoqda joylashgan. Astronomlar shunday xulosaga kelishdi. Aslida koinot vaqt o'tishi bilan tezroq va tezroq kengayib bormoqda va bunga qora energiya aybdor. Bu vaqt o'tishi bilan tezlashib borayotgan koinotning kengayishiga sabab bo'lgan g'alati modda. Oddiy materiya va energiya jismlarning bir-biridan uzoqlashishi tezligini sekinlashtiradi. Chunki ular bir-biriga tortishish kuchi orqali ta'sir qiladi. Ammo qora energiya obyektlarni yo'qolish tezligini kuchaytiradi. Bir nazariyaga ko'ra, qora energiya kosmosning kengayishini shunchalik tezlashtiradiki, 50 milliard yil ichida koinot yorilib, parchalanib ketishi mumkin. Bunday holda bir kun kelib nafaqat galaktikalar klasterlari portlaydi, balki yulduzlar ham bo'laklarga bo'linadi. Keyin quyosh va sayyora tizimlari portlaydi. Shundan so'ng u sayyoralar va odamlarni parchalab tashlaydi va nihoyat atomlar va subatomik zarralar parchalanadi. Koinot ajoyibotlarga to'la, ammo eng muhim g'alati narsa shundoqqina burnimiz ostida yashiringan bo'lishi mumkin. Ayni paytda Yer koinotning asosiy mo'jizasidir. Bu hayratlanarli sayyora. Quyosh nurini oziq-ovqatga aylantiradigan, yashil rangga burkangan, yulduz yaqinida joylashgan unumdor tuproqdan iborat go'sha. Koinotning yana bir eng muhim hayratlanarli obyekti bu biz, odamlar. Biz g'ayrioddiymiz va biz hali ham o'zimizga o'xshagan aqlli mavjudotlarni qidirishda davom etmoqdamiz.